Dedi. Mana qara, biz bu parkurdan zerikib o'tyapmiz. Bo'lmasa Jamol, menga bir ertak aytib ber. Bir bo'lgan ekan, bir bo'lmagan ekan. Bo'ri dalbayob ekan, tulki suyuqoyoq ekan. Ayiq alkash ekan, qarg'a terpilla ekan. Bo'ldi, tugadi. Ey, bu eng yaxshi ertak bo'ldi. Seni deb men yiqilib o'ldim. Nega meni ayblaysan? Hammasiga sen aybdorsan. Seni deb bo'ldi. Jamol, kel, senga bir yaxshilik qilaman. Birinchilardan bo'lib men o'taman. Mana shunday. Agar men yiqilsam, sen yiqilma. Bo'ldi, Anilan, kech bo'ldi. La'nati Jamol ey. Jamol, biz finishga yaqinlashib qoldik. Faqat yiqilishni xayolingga keltirma. Mana men yiqilganim yo'q. Bo'pti, sen yiqilmading deb hisoblaymiz. Lekin aytib qo'yay, ikkinchi imkoniyat bo'lmaydi. Bo'pti, qani olg'a, olg'a, men finishni ko'ryapman, olg'a. Jin ursin, men ko'zlarimga ishonmayman. Bu la'nati parkurni o'tdikmi? Men ham ko'zlarimga. Ey, sen qaysi kalla bilan finishni tagiga kelib yiqilding? Mana Jamol, bu oxirgi blok. Biz bu yerga kelish uchun anchagina ter to'kdik. Albatta, qani olg'a.